Ana qani, qani, reklama, qani, mahkam bos oxirigacha. Ana qani, qani, mahkam, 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 mahkam. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, chopmanglar, yigitlar, kalomlashtiramiz. Yoshlarni navbati keldi. Yoshlarga mana chopmanglar. Katta polvonlar давление вопроса endi. Saidmurod polvon. Mana polvonni zo'ri, omon bo'lsin. Bulung'ur Kichik Gildon. Alimqul akamizni o'g'illari Saidmurod polvon omon bo'lsin. Oq tuyaga Saidmurod polvon omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Bulung'ur Gamet, Fanta, Cola, Flash, Gorilla, anar suvi. Keldibekjonning 202 nomlari bilan Oq tuyaga Saidmurod polvon tashladi. Keldibekjonlarning 202 nomlari bilan Saidmurod polvon 20-marra yuqorisiga Oq tuyaga ajladi, omon bo'lsin. Eng kichkinasi, endi katta polvonlar dam olib turasizlar. Nomma-nom aytib sharmandan chiqarib choptirmayman, kechgacha tashlaganimni bekor qilib tashlayman, aralashmaysizlar. O'roqboy polvon yoshlarni marrasida chopib yurganman. Yoshlarga 3 marra berak deyapti. Tushunarlimi? Ot qaraydigan sayislarga, veteran polvonlarga, yosh umidi bor polvonlarga mumkin. Tushunarli, yigitlar? Eng kichkinasini tashlaysiz. Diyor polvon, Nurbek polvon, ularga mumkin emas. Yoshlarga. Tushunarlimi? Diyor polvonlar mashhur bo'lyapti asta-asta. Nurbek ham yaxshi bo'lyapti. Samonga, samonga tashlar. Samonga tashlay, qo'rqmay. Tashlar. Ana 100 ming so'm bilan borasiz, 1 gilam bilan qaytasizlar. Yoshlarimizning birinchi marra solimlari. Katta aralashmay. O'zingni yaxshi polvonman deb hisoblasang aralashmaysan. Sizlarga lishni gaplashing. Asli marramizga Zarif polvon omon bo'lsin, Zarif polvon. 1 gilam 200 ming so'mlik gilamdan. Omon bo'lsin.